Assalomu alaykum, qadrdonlar, charchamayapsizlarmi? Bugun haftaning shanba kuni, nasib etsa, Guliston, Mirzacho'l moshin bozoridan bo'ladi. To'g'ri ketaversak, orqada Uzgazoyl qoldi, Guliston shahardan kelyapmiz. To'g'ri boramiz, 20 km Uzgazoyldan Mirzacho'l mashina bozori. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmayapti. Kimga qanaqangi nima mashinalar kerak? Kommentariyada o'z fikrlaringni bildiringlar. Поддержка qilib kommentariy yozib tursalaring, biz uchun o'sha muhim. Videolarimizni oxirigacha uzmasdan ko'rib, videolarni oxirida hammasini telefon raqamini aytib ketyapmiz. Bizga chiqib so'rayapsizlar ko'pchilik telefon nomerlarini. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'rishlar ko'rsalaring ko'p savollar ham tug'ilmaydi. Iloji boricha harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha. Jaydarchasiga deydi-ku. Поддержка uchun alohida rahmat. Mana 100 mingdan o'tganmiz. Yana поддержка qilsak 200 mingga yetamiz nasib bo'lsa. Hammalaringga sog'lik salomatlik, musofirda yurgan jigarlar vatanga sog' salomat qaytinglar. Soqqani deydi, bosib kelinglar deydi-ku ustozlar. Faqat soqqani qilib kelinglarda, yaxshi mashinalar mininglar. Kimga qanaqa mashina kerak? Telegram, Instagram, TikTok kanallarga o'tib olsalaring, bu yerda ham mashinalar qo'yib boryapmiz. Поддержка uchun alohida rahmat. Sherzod Abzor xizmatlaringga. Yo, orqasida bozorimiz mana. Shundayki Mirzacho'l avtoulov majmuasi haftaning shanba kuni bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdonlar, charchamayapsizlarmi? Bir hafta davomida yaxshi dam oldilaringmi? Moshin olmaganlar, mana bugun bozorga keldik. Xudo xohlasa kuzatib tursalaring, yangi mashinalardan qo'yishga harakat qilamiz. 16-yil Nexia 2 legendamiz bor, faqat kalinka mana bunaqa joylarda краска sepilgan joylar, to'g'rilangan joylar bor deyapti aka. Ya'ni zanglangan, chirigan joylariga а так mashina but-butun deb turibdilar. So'ng mashinamiz gibrid, подогрев bularda bo'lmaydi, bilasizlar. Shumkasi ham bor ekan-ku. To'rtta yangi balonlar taqilgan, чехол poliklari xullas bor. Olib mazza qilib minishlaring uchun narxini akaga 4300 dollar beryapmizmi? 4300 dollar kelasizlar, yana savdosi bor. Telefon, hop, telefon raqam 88 lik 903 21 21 ga chiqsalaring egalarni bo'lasiz. Gulistonni mashinasi. Jonlaring omon bo'lsin. Aziz obunachilar, sizlarga Nexia 3 mexanika 2017-yil 219 ming atrofida yurgan. Balonlar taka yaxshi holati, salonlarni bitta ko'rib olinglar. Чехол poliklar hamma yog'i taqilgan. Mashinamizning holati yaxshi. Краска silarni aka toza deyapti. Tablolar tuning qilingan, yana qoraytirilgan. ABSlarigacha bor mashinamizning hozirgi kunda narxi 5800 bo'lsa, yana savdosi bor. Aniq toza краска si. Gap bo'lishi mumkin emas. Nomer 88 88 903 21 903 21 21 ga chiqasizlar. Marhamat. Aziz obunachilar, toza Gentra izlab yurgan do'stlaringga yuborib qo'yasizlar. 2023 mexanika, atiga 40 ming yana yurgan mana. Tozalardan, tiniqlardan izlab yurganlarga сразу yuborib qo'yamiz. Narxi ham yuvosh. Родной magnitofonlari bor, подогрев lari bor, rullari родной, xullas, mashina salonlari mana 7 D коврик lari bilan. Gulistonning mashinasi. Kelib bemalol telefon qilib gaplashishlaring. Mana shu nomerga chiqaveramizmi? Narxi atiga, aziz obunachilar, 9900, yana savdosi bor. 91lik mening nomerim. Raqamimiz 91lik 100 14 41 ga chiqaverasizlar. Gulistonning mashinasi, bosinglar. Xo'p, aziz obunachilar, Nexia 3 so'ragan jigarlaringga сразу yuborib qo'yasizlar. 2020-yil 160 ming yurgan. Holati чёткий deyapti, egasini aytish bo'yicha. Mexanika коробка. O'sha tomonda eshik, orqa eshik, крыло mana shunday burchak bilan xudosi краска bor. Eshik, крыло, kapot. Shumkalari yo'q. Marhamat. 5800 dedingizmi buni? 6800 midi? 5600 kam. Ha, 5600 kam bor. 94 90. 99 200 92 92 90. 94 90 ga chiqarasizlar. Gulistonning mashinasi. Jonlaring omon bo'lsin. Aziz obunachilar, holati yaxshi Nexia 2 da yurgan do'stlarga yuborib qo'yasizlar. 15, bunisi ham 15 midi? 14 ga 15. Aka uka, birisi 1.6 dons konditsioner, gidravlik. Xullas, mashinamiz 2015, holati ko'ryapsizlar. Gemoroylargacha but-butun. Holati yaxshi turishi. Balonlari ham zo'r holatda. Gulistonniki bu aka. Mana salonlarni bitta ko'rib olinglar. Xullas, 177 ming yurgan bu Nexia'mizni akalar aytyaptiki, naqdga qanchaga beraveramiz deyapmiz? 4800 4800 so'ralyapti bozorda. Telefon raqamlari pastdan 7 lik kod bilan 248 248 78 00 78 nolga chiqarasizlar. Marhamat. Jonlaring omon bo'lsin. Yana выкуп ga so'ragan do'stlarimiz uchun, ya'ni bu mashinamiz gibrid Nexia 2 2014, salkam 400 mingga yetgan пробег lari, lekin turishi yaxshi, 400 ming yurganga o'xshamaydi. 1000 dollar bilan, aziz obunachilar, mana shu mashinamizni 24 oy 200 dan berasizlar, boshiga 1000. Выкуп ga nasiya savdoga chiqib ketadi. Bank aralashmaydi. Mashinani holati mana shu. Gaz, bas hamma yog'i bor. Gidravlika. Gidravlika. Konditsioneri ham bor. Konditsioner, gidravlik. Ishlab turibdimi konditsionerlar? Yo'q, ishlatib olsa bo'ladi. Yaxshi. 97lik 248 248 78 00. 78 00 ga chiqamiz. Guliston, выкуп ga. Navorot Nexia 3 so'raganlarga rullar Porsche, avtomat, tablolar, xullas hamma yog'ini qilib qo'ygan. Родной чехол, poliklari bor. Mashinamiz 2000 Nechinchi yil deding? 18 19. 18 ga 19 пробег i? Пробег i 260 ming. 260 ming. Bir ikkita joylarda chaqa-chuqa краска lar bor. Kelganda ko'rib, ustalaringni tekshirtirib olishlaring mumkin. Narxini 5000 qancha dedingmi? 6000. 6400. Yana 6400 yana savdosi bor. Motor holatlarini, отсек larni bitta ko'rib olinglar. Xullas, 4-поколение, metan, avtomat коробка. 94? 589 85 75. 589 85 75. Shundaymi? Ha, shunday. Aziz obunachilar, Cobalt tozasidan chiqibdi bozorga, avtomat 2022 75 ming yurgan deb turibdi aka. Tirikchilikdagi akalar puli yengil deb turibdi. Qani ko'ramiz. Rullari yaxshi rullar qo'yilgan, avtomat. Salon holatlari CC monitor, video registrator, чехол lari родной, poliklari bor. Bitta aylantirib ko'rsatib yuboring. Balon holatlari o'rtacha. 75 ming yurgan a bu. Gap yo'q, краска toza. Поколение gazlari bilan. Narxini qancha deyapti aka buni? 98. 9800 savdosi bor. 97. 97lik 278 278 13 85. 13 85 ga chiqsalaring bo'ladi Gulistondan. Navorotli Nexia 2 deysizlarda endi Staloy Jizzaxdan olib kelibdi jigarlarimiz. 2014 midi? Пробег i qancha bo'lgan buni? 260 ming yurgan. Почти toza desa ham bo'ladi краска sini. Salon holatlarini bitta ko'rib olasizlar. Mana qaranglar, чехол poliklari hamma narsasi bor. 1.6 Dons motori, super konditsioner, konditsioner hamma yog'i ishlab turibdi. Mana yerda vakuum bor ekan, o'ng chap taraf orqa крыло. Ну, oldi orqasi but-butun tekshirib ko'rsatib olaverasizlar. Narxi 60 million so'mdan o'tamiz. 0.20 0.25 14 44 ga chiqaverasizlar. Laykni bosib, durjalaga borib qo'yinglar, marhamat. Aziz obunachilar, mashina 12 dan so'ragan do'stlarimiz uchun полный шумка desak ham bo'ladi. Faqat oldi крыло larda yo'q, usti, yon eshiklar, краска si toza, xullas шумка mashinamiz. 12 avtomashinamiz mana. 3-pozitsiyasi. Mexanika 3-pozitsiya 63 ming пробег, чехол полик hamma yog'i bor. Akam Chiroqchidan, ya'ni Qashqadaryodan olib kelibdi. Menimcha shu Toshkentga o'tib ketayotgan bo'lsalar, olib kirib turibdilar. Narxi ham yaxshi, yomon emas. Yaxshi narx aytyaptilar. Endi bu пробег ga yomon emas. Краска si toza bo'lsa, yana tekshirtirib olasizlar. Narxini 9900 taqalgani deb turibdi aka. 10 000 falon deb turibdi aka. Yo'q, hozir ketadigan narxini ayting, qo'yib ketamiz dedim. 9900 oxirgi narxi bo'lsa, bosinglar telefon 90lik 601 601 95 76. 95 76. Ismingiz? Domlalar. Domla desalaringiz biladi, ballonlarda xarajati yo'q. Xo'p, aziz do'stlar, Gentra Staloy chiqdi, краска si toza deb turibdi akam. 2019 mana bunaqa qashqa joylari bor. Ну, зато краска tegmagan. CC monitorlar ishlab turibdi, ko'rsatib yuboring. CC monitorlar ishlab turibdi. Salon holatlari mana shu, mana чехол poliklari. 2019 170 ming yurgan. Videolargacha ko'rsatib turibdi. Narxini akam kelishtirib berib yuboraman, mayli deb turibdilar. 7200 yana ozgina savdosi bor ekan. 170 ming yurgan, hali motor ochilmadi. Benzin, a, gazda-ku. Qalay bu anavi klapan ko'tarilmadi? 93lik 93 686 686 40 11. 40 11 vodiydansiz. Akam vodiydan olib kelibdilar. Marhamat. Aziz obunachilar, Cobalt so'ragan do'stlarimizga avtomat puli yengilroq ekan. 2019 to'rtta balonlar, archa balon. Bir ikkita joylarda краска si bor, yo'q emas deb turibdi aka. Kelganlaringda ustida ko'rib olasizlar. 2000 ha, charchamas. 2000 dollar bilan chiqarib yuboramiz выкуп ga. 2000 dollar pul bilan kelsalang, akam berib yuboraman deyapti. Gulistonning mashinasi. Пробег i 194 ming yurgan. Aziz obunachilar. Marhamat, mashinani bitta ko'rib olinglar aylanib. Mana o'zim ham ko'ryapman. Video u yoqdan ko'ryapti, biz bu yoqdan ko'ryapmiz. Xullas, narxi 7900 midi? Narxi qancha edi? 7900 ga bo'lsa, gazini bosasizlar, yana savdosi bor lekin aytgan narxga sota olmaydi baribir, bilasizlar bozorda. 9lik 477 45 45. Shunday ya? Mana yerda savdo bo'lyapti. Butun millat shu yerda. Hamma tomoshabin. Shu tomoshani ko'rsatayin deb keldim sizlarga mana. Mana yaxshicha gaplashyapman. Ukajonim, shuni bering menga 8 ga. Shu ukam bo'ladi. To'g'risi. 50 dollar, 100 dollar biz terma. Yili nechi? 22 aka, 94 ming. 2010 245 ming atrofi yurganidan bor bozorda. Mana puli yaxshi, yomon emas. Ko'rsatib oling ishlarini ham. Salonlari, чехол, poliklari bor. 3 поршень li mashinamiz. Ya'ni MX deb qo'yadi ko'pchilik. Mana. Narxi aziz obunachilar 1900 dollar оформление ga berib yuboramiz deb turibdi. Ya'ni оформление qilish kerak. Gempen yo'q-da shunda. Telefon raqamlarini pastga yozib ketamiz. Telefonlashib bog'lanib olasizlar. Qaysi nomerga chiqamiz? 91lik 91 701 701 74 00. 74 00 ga chiqasizlar. Balonlari zo'r holatda ekan. Bosing. Aziz obunachilar, Damas so'ragan do'stlarimizga 24 ga 25, 24 chiqqan akam, tog'am 25-yil olgan. 17600 yurgan. Atiga 16700, ya 17000. Uzr. Mana ko'ramiz. 17700 kilometr yurgan, hamma yoniq qo'ygan Malibu signallarigacha mana o'tirib ko'raylik. Oha! Yumshoq balon qo'yilgan. Konkret hamma joyi. Yumshoq balonlari, salonlari tayyor. Xovosdanmi dedingizmi? Yangi yerdanmi? Xovosdan. Xovosni mashinasi. Xovos sentrni o'zi. Necha pulga berib yuboramiz endi? Sal kelishtiramizmi narxini yo Bo'ladigan narxi? 6000 bo'lsa olib ketaversin. Tayyor. Gaz, paz, hamma narsasi bor. Hamma yo'g'i bor. Va o'z aziz do'stlar, 24 ga 25 6000 dollar. Pastda raqamlarni yozib qo'yamiz, telefonlashib akam bilan bog'lanaverasizlar. Nomerni ayting tog'a. 90lik 90lik 689 689 0760. 0760. Akam ham o'zimizni obunachilardan. Yonlari yomon bo'lsin. Yaxshi. Buni qancha deymiz? 20 aka, 4300 so'rayapmiz. 20 ni 4300 dollar so'ralyapti. Kraskasi bor. Kraskasi bor. Ha. Tekshirib olaverasizlar. Balonlari yangi archa qo'yilgan. Salonlarni bitta ko'rib olinglar. Чехол, polik, замш lar, xullas kolonka qo'yishga joylari bor. Qayerda, Gulistonmi? Bu mashinamiz ham Gulistondan Damas. 4300 dedingiz a? Yana savdosi bor. Yana bor. Yana mana yerda vakuum bor ekan, kimdir mushlab urgan, mana o'zi точно qo'lda o'sha turganga o'xshayapti. Jahldan. 91lik 91 701 74 00. 74 00 ga chiqarasizlar. Mana Damaslarda ham narxi tushib ketdi azizlar. Bosinglar gazini. Ya treylerda olib kelding? Yo'q, uchta olib ketdik. Gap yo'q, arzonmi yoqda mashina? O'zingda chiqyapti keyin Damas. Kelib arzon beryapman. Zo'r. Aytaylik, qani yili nechi buni? 2020-yil. Ho, 20. Пробег? Пробег 70 ming yurgan. Atigi 70 ming yurgan. Kiras. Bos. Aziz obunachilar, 2000 nechi dedik? 20. 20 пробег i? 70 ming yurgan. 70 ming пробег ekan. Kraskasi bor. 4 ta yangi balon, ishlari чехол, polik hammasi yangi. Xivadan kelyapti og'a. Ey jigarlar, shuncha kilometr, 1100 kilometr. Ha, Ha joninglar. Kecha chiqqansizlar yo'lga. ha kecha. Necha pulga beraveramiz endi arzon deyapsiz buni pulni? 4300 olsa beramiz. 2020 ni. Oo, bu yaxshi. 4300 ha? Yana o'tamiz. Telefon raqamlari aziz do'stlar pastga yozib qo'yamiz. Egalari bilan bog'lanasizlar. Nomerni ayting. 94 4lik 089 089 05 55 ga chiqaverasizlar. Bunisichi? O'sha YouTube'ga olaver. Bunisi 15. 15 тонировка si ham bor. Ha, ruxsatnoma. Dim yaxshi. Oho, bu наворот-ku. Наворот lari bilan ekan. Mana ichini ko'rsatib yuboring. Ichlarini. Чехол, polik. Faqat balonni almashtirib olishimiz kerak ekan. Порог lar qo'ygan. Tozami kraskasi? Mana kapalakda bor emasmi? Yaxshi. Yili пробег i? 148 mi? Yilichi? 15. Motor ochilmagan. Obbo, motor ochilmagan 2015. O'rtoqlar, 11 yillik mashina. Necha pulga beraveramiz og'a? 48 etdi. 48 million so'm. Savdosi bor. Nomeringizni ayting. 91dan. 91li 421 421 Necha? 64 01. 64 01. Ismingiz? Bahodir og'a. Gap yo'q. Siz ham Xivandanmi? Xivalik jigarlar, laykni bosamiz, ey Xiva, Xorazm bu. Запуск qilib oldingizmi? Assalomu alaykum. 3,5 aka. 3,5 ming dollar, aziz do'stlar. Boshidan aytib qo'yay. Yili пробег i 12. 12. Yurgani 226 ming yurgan. Kraskasi bor. Shundaymi? Tozami? Zanglari ishlangan, toza. Ha, butun lekin. Butun. Zang joylari ishlangan. 3,5 mingga kami bor. Gap yo'q. Qaysi nomerga chiqaylik? 99 99li 335 335 1858. 1858. Ismingiz? Jasur. Jasur og'am chiqaverasizlar. O'rtoqlar, marhamat. Laykni bosamiz, 100 liraga borib qo'yamiz. Ikkolovga boryapsan? Aziz obunachilar, puli yaxshi. O'zimizni Gulistonlik jigarlardan, dehqon, egadan. Damasimiz 2024, пробег i 30 mingga yurgan. Salafanlargacha qilib, защита lar qilib qo'ygan mana. Salonlarni bitta ko'ringlar. Замша dan потолок lari, linoleum полик, полик, endi чехол taqib olasizlar endi. Narxi ham yengil, yana kelishtirib ham berasiz. Bitta aylantirib tezroq ko'rsatib olsangiz yaxshi bo'lar edi. Narxi, aziz obunachilar, akam 5,5 ming so'rayaptilar. Yana savdosi bor. Ustida gaplashib. Nomerni ayting. 93'lük 93 302 302 03 07. 0307 ga chiqasizlar. Do'stlar, dehqondan. Ya aziz do'stlar, Labo so'ragan jigarlarga yuborib qo'yasizlar. Akam Begobod shaharda o'zidan olib kelganlar. 2015-yil 55 450 km yurgan. Краска lari qayerda bor aka? Oldida bormi? Ustiga kabina sepilgan. Kabinaga sepilgan, orqalari ham tent pet qilib tayyor qilib qo'ygan yukka. Narxi ham yengil, 3900 gaplashaveramizmi aka? 3900 dollar bo'lib ketdi 2015-yil. Шумка si ham bor ekan ishlarda. 90lik 958 94 94. Ismingiz? Olimjon aka, chiqaverasizlar. Пробег qancha edi? O'zini. Bo'ldi. Balonlar, yumshoq balonlar 102 minglar yurgan. Pulini akalar 6,5 ming so'rayapti. Yana kelishtirib beraman dedilar. Yana bo'lishi qancha desam, 6200 bo'lsa osiladi deb turibdi. Telefon nomer. 94'lük 94lik 913 73 70. 913 73 72. Ismingiz? Jasur. Jasurjon, marhamat. Aloqa chiqib, savdo. Aziz do'stlar, 2021 83 ming yurgan Labo, orqalari izotermik qilinganidan bor, salonlari замш lar qilingan, salafanlar qo'yilgan. Xullas, dehqondan, egadan прямой 21-yil o'sha salondan olganman deb turibdi aka. Orqalarini ham mana ko'rishlaring mumkin. Bismillah. Izotermik chiroqlari yo'q ekan faqat, chiroq qo'yish esdan chiqqan shekilli. Necha pul qo'yamiz aka, buni pulini ayting. 75 million qo'ygan. 75 million. Kami bor. Telefon raqam 93lik 93 038 038 80 71. 80 71. Qayerdan adres? Kotlovan. Kotlovondan ekan. Marhamat. Telefon qilib gaplashib olasizlar.